308 sotili uchastka, Chilonzor tumani, Do'mbrobod ko'chasi, mana центральный yo'l bu. Bu остановка, интернат остановка deyiladi. Bu остановка ni o'zi bu. Bu остановка ni o'zidagi uy sotilyapti mana biznes uchun. Zo'r mo'ljallangan. Bu Do'mbrobod ko'chasi Памятный dan anavi nima, Строительный, Do'mbrobod Строительный ko'chaga chiqadigan Mustang заправка ga qarab. Центральный yo'l. 308 sotili uchastka, остановка ni o'zi, biznes uchun juda qulay bo'lgan joy. Ichkarida pastki tomonida bino, bu yog'ida bino. Podvallarigacha bor.